Coca, coca, coca. Voy, to'xta, to'xta, to'xta. Dachaga olamiz. Вообще zo'r bo'ladi, ishonur. Yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Nima bo'ldi? Mashina buzilib qoluvdi. Mana, bochkagacha Yo'q, tashlab qo'ya olasizlarmi? Да, конечно. Olib ketamiz. Nima deding, o'rtoq? Bo'ling, chiqing. Voy, qolib ketdi-yu, jinnimisan? Tayyor turuvdi-yu. Bu sinov edi. Qanaqa sinov? Tog'ni o'rtasida sinov nima qiladi? Allo, yo'q, olib ketmadi. Ha, chiroyli. Voy, to'xta, to'xta, ovolaylik, dachaga olamiz. Voy, yo, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yigitlar, yaxshimisizlar? Ha, Yaxshilab chiroq, to'xtadinglar nima bo'ldi? baxtimga. Yo'lda qolib ketuvdim. Mani ham o'zinglar bilan olib ketinglar. Olib ketamiz, bularni ham. Voy, o'tding. Voy, voy, jinniroqmisan, nimaga ketvording? Bu ham sinov edi. To'xtatma, tushib qolaman. Ishon, sinov edi. Yo, to'xtatma, sen bilan ketmayman, tushib qolaman, to'xtat. Allo? O'rtoq olib ketmadi. Chiroyli. Voy. Odam yotibdimi? To'xta, qutqaraylik. Voy, to'xta. Bu ham sinov edi. Allo, o'rtoq. Bosib ketdi. Chiroyli. Dachani ichidagilar kim? Kim ekan? Siz sinovdan o'tdingiz. Tabriklayman. Men senga aytuvdimu, sinov duvdimu? Ey, gap yo'q lekin. Va siz Artel konditsioneri g'olibi bo'ldingiz. Chiroyli-yu. Siz bu natijaga qanday qilib erishdingiz? Shu haqida gapirib bersangiz. Endi bu qiyin bo'lmadi. Men shunchaki xotinimni juda ham yaxshi ko'raman. Voy. Kir, nima qilyapsan? Kirsang. Shu joy kestasha olasizlarmi?